Assalomu alaykum. Yoshlar telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Efirda yangi davr. Assalomu alaykum. Dastlab dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishing. Toshkentda suv tariflari oshmoqda. Suvning qadri ham oshadimi? Yangilik. Endi metroda kaftni skanerlash orqali to'lovni amalga oshirish mumkin. Ochiq va bepul audiokitoblarning birinchi onlayn kutubxonasi Kitob Plus ilovasi taqdim etildi. Andijonda 4000 donaga yaqin sifatsiz dorilar savdosining oldi olindi. FIFA'ning yangilangan reytingi e'lon qilindi. O'zbekiston terma jamoasi nechinchi o'rinda? Parij metropolitenida 2024-yilgi Olimpiya o'yinlari vaqtida yo'l haqqi deyarli 2 barobar qimmatlashadi. Xabar berib borayotganimizdek, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Birlashgan Arab Amirliklari prezidenti Shayx Muhammad bin Zoyid Al Nahyonning taklifiga binoan amaliy tashrif bilan Dubay shahrida bo'lib turibdi. Davlatimiz rahbari ayni daqiqalarda Birlashgan Millatlar Tashkilotining iqlim o'zgarishi masalalari bo'yicha konferensiyasi ishida ishtirok etmoqda. COP28 summiti o'tayotgan Expo City Dubai majmuasida prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevni Birlashgan Arab Amirliklari prezidenti Muhammad bin Zoyid Al Nahyon va Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterres qutladilar. İqlim bo'yicha mazkur global summitda dunyoning 150 dan ortiq mamlakatlarining davlat va hukumatlari, nufuzli xalqaro tashkilotlar hamda moliyaviy institutlar rahbarlari ham qatnashmoqda. Tadbir kun tartibidan Birlashgan Millatlar Tashkilotining iqlim o'zgarishi to'g'risidagi Hadli konvensiyasi asosiy qoidalarini amalga oshirish, bugungi ekologik tahdid va xatarlarga qarshi kurashish, yashil taraqqiyot maqsad hamda vazifalarini ilgari surishda keng hamkorlik masalalari o'rin olgan. Prezidentimiz summitning yalpi sessiyasida nutq so'zlab, iqlim o'zgarishi bilan bog'liq global masalalar yechimi bo'yicha qator muhim takliflarni bayon qildi. Tafsilotlari bilan keyingi dasturlarimizda tanishtirib boramiz. Konstitutsiya xalqchil davlat, barqaror taraqqiyot va farovon hayot asosi. Mazkur g'oya asosida Oliy Majlis Qonunchilik palatasida parlament konferensiyasi tashkil etildi. Unda yangi tahrirdagi konstitutsiyaga kiritilgan o'zgarishlarning ahamiyati, uning milliy parlamentarizm taraqqiyotida o'rni haqida so'z bordi. Konstitutsiya davlatimizning asosiy qonuni bo'lib, u davlat tuzilishi, hokimiyat va boshqaruv organlari tizimi, ularning vakolati hamda shakllantirilish tartibi, fuqarolarning huquq va erkinliklari, jamiyat va shaxsning o'zaro munosabatlarini belgilab beradi. Qayd etilganidek, yangi tahrirdagi konstitutsiyada ham yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi doirasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarning siyosiy huquqiy asosi, davlat va jamiyat qurilishini yanada rivojlantirishning ustuvor yo'nalishlari belgilab berilgan. Mamlakat taraqqiyotida daxldor bo'lgan barcha insonlarning 220 mingdan ortiq takliflar chuqur o'rganilib, tahlil qilinib, qonun konstitutsiyamizning mazmun mohiyatiga singdirilgani bu o'sha xalqchil davlatning eng muhim belgilaridan va xalqchil konstitutsiya shakllanishiga asos bo'lib xizmat qilganini bildiramiz va bu bilan o'sha konstitutsiyamizning 2-moddasida belgilangan davlat xalq irodasini ifoda etib uning manfaatlariga xizmat qiladi. Davlat organlari va mansabdor shaxslar jamiyat va fuqarolar oldida mas'uldir deganligi normaning amaliy ifodasini topishiga xizmat qiladi. Konferensiya davomida yangi tahrirdagi konstitutsiya asosida yangi ijtimoiy siyosiy muhit shakllanayotgani, inson huquq va erkinliklarini himoya qilishning mutlaqo o'ziga xos mexanizmlari hayotga tatbiq qilinayotgani ta'kidlandi. Shuningdek, davlatning fuqarolarga bo'lgan g'amxo'rligi yanada kuchayib, inson huquqlarining tubdan kengayishiga xizmat qilmoqda. Bundan tashqari, bosh qomusimiz milliy parlamentarizm rivojida ham alohida o'rin tutyapti. Parlamentning har bir palatasini vakolatlari qaytadan ko'rib chiqilib, 5tadan 12tagiga oshgani, qonunchilik palatasini yoki senatning ham vakolatlari o'sha 18tagiga yetganligi muhrlab qo'yildi. Yana bir jihat, yangi tahrirda mana shu konstitutsiyamizda alohida qonunchilikni tashabbus, qonunlarni tashabbus huquqi subyektlarini aniq vazifasi belgilab berildi. Kimlar mana shu tashabbusni kirita oladi, qaysi organlarga, demak, faqatgina o'zini vakolati doirasida kiritib borish mumkinligi va undan tashqari senat tomonidan, demak, Markaziy saylov komissiyasi tomonidan, ombudsman tomonidan hamda 100 ming nafardan kam bo'lmagan fuqarolar tomonidan ham qonunchilikka takliflar kiritish imkoniyati mana shu konstitutsiyada muhrlab qo'yildi. Konferensiya yakunida istiqbolda davlat boshqaruvi tizimida vakillik organlarining o'rni va ahamiyatini tubdan oshirish, haqiqiy xalq hokimiyatchiligi mexanizmlarini joriy etish, yangi O'zbekistonni barpo etishda parlamentning rolini yanada kuchaytirish yuzasidan takliflar berilib, tavsiyalar ishlab chiqildi. Gulnora Qoraboyeva, Ilyos Zamonov, Yoshlar.
Jamoat transportlari orasida eng qulay va tezkor deya ataladigan metro o'z foydalanuvchilarini xursand qilishda davom etyapti. Tizimning faol ravishda raqamlashtirilayotgani bois Toshkent metropolitenidan foydalanganda yo'l haqini to'lash uchun bank kartalari, transport kartalari yoki QR kodli chek olishga hojat qolmaydigan bo'ldi yaqin kelajakda. Gap shundaki, Toshkent metrosida ilk bor kafni skanerlash orqali to'lovni amalga oshirish tizimi ishga tushirildi. Ma'lum qilinishicha, bu tizim dastlab Xalqlar do'stligi bekatida yo'lga qo'yildi. Hamkasbimiz ushbu bekatda bo'lib, yangi tizimning imkoniyatlarini ko'zdan kechirdi hamda bu borada yo'lovchilarning fikrini ham o'rgandi. Siz kadrlarda ko'rib turgan ushbu qurilma Xalqlar do'stligi bekatiga o'rnatilgan kaftni skanerlash orqali to'lovni amalga oshirish tizimidir. Bunda fuqaro mana bunday tarzda kaftini skanerga tutadi, tizim uni identifikatsiya qiladi. Keyinchalik fuqaro hisobidan mablag' avtomatik ravishda yechib olinadi. Buning uchun sizdan bir necha soniya vaqt ketadi xolos. Tizimning afzalligi haqida gapiradigan bo'lsak, buning uchun siz kassa oldida uzundan-uzun navbatda turib, QR kodli chek sotib olishga eringaningizda yoki bo'lmasa, bank hamda transport kartangiz unutib qoldirganingizda ushbu tizim sizga juda mas qotadi. Aytish kerak, mazkur yangi tizim Uzinfocom tomonidan sinov tariqasida yo'lga qo'yildi. Tomirlar tasviriga asoslangan identifikatsiyalash yangi biometrik loyihasidan qanday foydalanish mumkinligi, foydalanuvchilar bu tizimga qanday ulanishlari xususida mutaxassislar atroflicha ma'lumotlar berishdi. Birinchi navbatda bu texnologiya hozirgi kunda eng zamonaviy bo'lgan, ya'ni biometrik tizimlar orasida eng zamonaviy metodlardan biri hisoblanadi. Bu loyihani biz MyID Palm Pay deb nomladik. Bu texnologiya infraqizil nurlarga asoslangan 2D skanerlar orqali amalga oshiriladi. Qolganini esa kompyuter bajaradi. Birinchi navbatda yo'lovchi avtomobil ilovasini o'rnatib olishi kerak. U yerga o'zlarining jismoniy transport kartasini kiritishlari yoki bo'lmasa mobil ilova ichida virtual karta ochishlari kerak bo'ladi. Keyinchalik Xalqlar do'stligi metro stantsiyasida bizni xodimlarimiz yordamida birinchi navbatda o'zlarining kaft tasvirlarini tizimga kiritishlari kerak. Shundan so'ng o'zlarining kartalarini mablag'lar bilan to'ldirgan holda hech kimning yordamisiz mustaqil ravishda turniketlardan kaftlarni skanerdan o'tkazgan holda o'tishlari mumkin. Toshkent metrosida endigina kaftni skanerlash orqali to'lovni amalga oshirish tizimi yo'lga qo'yilgan bo'lishiga qaramasdan undan foydalanuvchilar soni ancha salmoqli. Biz ushbu yangi tizimdan foydalanayotgan yo'lovchilar fikri bilan qiziqdik. Hurmatli yo'lovchi, sizga yangi tizim ma'qul keldimi? Albatta, juda ham qulay bo'ldi. Bekatga kelganimda mana shunday yangilikni ko'rdim. Bu juda ham zo'r ekan va bundan darhol ro'yxatdan o'tib, sinab ko'rdim. Agar kartamiz yoddan esdan chiqarib qo'ysak, bu juda ham qulay keladi. Yangi tizim juda ham ma'qul keldi. Skanerlash tizimi ajoyib ekan. Ishimiz tez bitar ekan. Boshqa turniketlar orqali vaqtimiz ko'proq ketardi, lekin bu bunda juda ham tez. Vaqtimiz tejalib qoldi, sekundlar orasida tezroq ishimiz bitadi. Bunday yo'l kira haqqini undirishning zamonaviy texnologiyalari joriy etilayotganligi fuqarolarga juda ma'qul. Bir necha oy avval dasturlarimiz orqali Buyuk Ipak yo'li bekatida yo'lovchilar yuzini identifikatsiyadan o'tkazadigan Face ID qurilmasi haqida xabar bergan edik. Aytish kerak, mazkur amaliyotlar Toshkent metrosida yo'lovchilarga qulaylik yaratish, uzun navbatlarning oldini olish, eng muhimi tezkorlikni ta'minlash maqsadida yo'lga qo'yilmoqda. Loyiha sinovdan muvaffaqiyat o'tsa, uni Toshkent metropolitenining qolgan barcha bekatlarda joriy qilish ishlari amalga oshiriladi. Shahribon Hojiyeva, Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar. Donorlik sharafli yordam, savob va xayrli ishdir. Ba'zida kimdir uchun bir tomchi qon yana bir yangi hayotni anglatadi. Shuningdek, favqulodda jarohat olgan insonlar, ayniqsa jajji bolajonlar ko'p qon yo'qotish natijasida ularning hayoti qil ustida bo'lib qoladi. Shunday holatlarda donorlarning beminnat yordamiga tayaniladi. Adolat Sotsial Demokratik Partiyasi siyosiy kengashi markaziy apparati mana 5 yildirki bor mehrimiz senga bolajon shiori ostida butun respublika bo'ylab beg'araz donorlik aksiyasini o'tkazib kelmoqda. Bu yil ham an'anaga sodiq qolgan holda mazkur aksiya davom ettirildi. Tibbiy ijtimoiy ko'makka muhtoj bolalarni qo'llab-quvvatlash, bemor o'g'il-qizlarni sog'ayishiga ko'maklashish, shuningdek jamiyatda insonparvarlik tuyg'usini shakllantirishga qaratilgan xayrli aksiyada Adolat Sotsial-demokratik partiyasi har doimgidek faol qatnashdi. Toshkent shahar qon preparatlari ilmiy ishlab chiqarish korxonasida tashkil etilgan aksiyada turli tashkilot xodimlari, deputatlar, harbiylar hamda ko'plab ko'ngilli yurtdoshlarimiz ham bemor bolalar hayotini saqlash uchun donorlik qonini topshirishdi. Ijtimoiy sohalardan biri
tibbiyot sohasi bilan biz partiyamiz asosan yaqindan hamkorlik qilib kelamiz. Biz nafaqat mana shu dekabr oyida bu aksiyani bu tadbirda o'tkazamiz, balki bir yilda 3-4 martalab ham beg'araz aksiyasini o'tkazamiz. Biz qanchadir ozgina bo'lsa ham mana shu qonimizni berib, shu bemorlarimiz oyoqqa turishiga, bolajonlarimiz demak xursand bo'lib yana hayotga qaytishiga bir o'zimizni hissamiz qo'shayotganimizdan juda ham xursandmiz. Ma'lumot berilishicha o'tgan yillarda partiya tashabbusi bilan o'tkazilgan aksiyalarda respublika miqyosida jami 19452 nafar ko'ngilli donorlar ishtirok etgan. Natijada 6808 litr qon yig'ishga erishilib, ushbu hayot tomchilari orqali 38904 nafar qonga muhtoj bolajonlar hayoti saqlanib qolingan. Ham bu odamning joni, bu jon nima uchun kerak? Shu ayniqsa shu qiynalgan, og'ir kasallikka, og'ir xastalikka uchragan kasallarga shuni beruvchi yaxshi aksiya qilindi. Biz mana har doim qon topshirganda odamning o'zining organizmi tiklanadi. Yangi qon bu badanda tiklanib eritrositlar, leykositlar qaytadan hujayralar paydo bo'lib, bular qaytadan badanga chiqadi. Barcha tekshiruvlardan ijobiy o'tgan hamda qon berishga layoqatli deb topilgan yurtdoshlarimizdan belgilangan qon miqdori olindi. Ikkinchi marta topshirishim, birinchi marta topshirganimda shu o'zimni yaxshi tetik his qilganman. Shu odam organizmida yangilanish bo'ladi qon topshirganda. Bu bilan biz o'sha bemorlarga ham foydamiz tegadi. Bundan biz yana ham xursand bo'lamiz. Keyingi aksiyalarda ham faol ishtirok etishga harakat qilamiz. Ishlab chiqarilayotgan qon komponentlari va preparatlari bugungi kunda onkologiya yo'nalishida, akusherstva ginekologiya yo'nalishida hamda yuqori texnologiyali jarrohlik muolajalarda katta ahamiyatni kashf etadi. Bu xayrli aksiyalarning juda foydasi katta. Bugungi kunda bizning muassasada 24 mingdan ortiq donatsiya bo'lyapti va bu donatsiyalar hisobidan 11 tonnaga yaqin qon mahsulotlari ishlab chiqarilyapti. Ushbu aksiya nafaqat poytaxtimizda, balki respublikamizning barcha hududiy qon quyish markazlarida ham tashkil etildi. Shu o'rinda aytib o'tamiz, inson uchun xastalikdan, sog'liqni yo'qotishdan yomoni yo'q. Shuning uchun ham har birimiz bu kabi xayrli va savobli aksiyalarda faol bo'laylik. Gavhar Mansurova, Jahongir Qosimov, Yoshlar. Sifatsiz dori, darmon va farmatsevtika mahsulotlari salomatlikka jiddiy xavf tug'dirishi shubhasiz, chunki turli sharoitda va belgilangan me'yorlarga rioya qilinmagan holda tashiladigan dori vositalari shifo o'rniga aksincha kasallikni yanada kuchaytirib yuborishi mumkin. Huquq-tartibot idoralari tomonidan olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida Andijonda 4000 donaga yaqin xorijda ishlab chiqarilgan sifat kafolatiga ega bo'lmagan dori vositalarining noqonuniy savdosi oldi olindi. Tezkor tadbirda Andijon shahrida yashovchi fuqaro Oltinko'l tumani hududida o'ziga tegishli bo'lgan Damas rusumli avtomashinasi salon qismida 5 dona korobkalarda joylashgan Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan 40 mg o'lchamdagi Pantazol nomli jami 1200 dona dori vositalarini hech qanday hujjatlarsiz olib ketayotgani aniqlanib, ushbu dori vositalari ashyoviy dalil sifatida olingan. Qanaqa doriga? Men bilmayman, menga tashabbusim dedi. Tushiring. İçide kanaka doğru bir günüm. Bitti açığını bilen oğlum. Kıyırdım kasımını. Olib borilgan tezkor surishtiruv harakatlari natijasida mazkur dori vositalarini Andijon shahrida yashovchi fuqaro tomonidan Qashqadaryo viloyatidagi tanishlariga yuborilganligi aniqlangan. Qanaqa dori vositalar ekan? Bu pantoprazol degan oshqozoncha kasalligi. Nima maqsadda saqlayapsiz? Mazkur holat bo'yicha olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida Andijon shahrida yashovchi fuqaroning uyi ko'zdan kechirilganda, fuqaro o'zining uyida sotish uchun 3799 dona mazkur turdagi Pantazol Hindiston davlati ishlab chiqarilgan dori vositalarini sotish maqsadida saqlab kelayotganligi aniqlanib, ashyoviy dalil sifatida olindi. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Sardor Begotajonov, Fotkirbek O'zganov, Andijon, Yoshlar. Davom etamiz. Poytaxtimizda huquqni muhofaza qilish sohasida yuridik ta'lim va fan, zamonaviy tendensiyalar va istiqbollar mavzuida xalqaro ilmiy amaliy konferensiya ish boshladi. Huquqni muhofaza qilish akademiyasi Yevropa xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti va boshqa xalqaro tashkilotlar hamkorligida o'tkazilgan anjuman tafsilotlari hozirgi lavhamizda.
Bugungi taraqqiyotgan zamonda nafaqat sohalar shiddat bilan rivojlanmoqda, balki ko'z ko'rib quloq eshitmagan jinoyat turlari ham yuzaga kelmoqda. Bu esa sohaga innovatsiyalarni tatbiq etish, yangi yondashuv va yangicha qarashlarni joriy etishni taqozo qiladi. 20 ta davlatdan sohaviy muassasalar rahbarlari, xalqaro tashkilot vakillari, mahalliy va xorijiy ekspertlar ishtirokidagi mazkur konferensiyada zamonaviy tahdidlarni inobatga olgan holda huquqni muhofaza qilish sohasi kadrlarini tayyorlash, tergov xodimlarini o'qitish va malakasini oshirishda zamonaviy yondashuvlarni joriy etish masalalari muhokama qilindi. Odatda tergovchilarni tayyorlaydigan institut yo'q, bo'lmagan. Huquqni muhofaza qilish akademiyasida tergovchilarni uzluksiz tayyorlash mexanizmi yaratildi. Bakalavr darajasida tergov faoliyati va prokurorlik faoliyati demak yo'nalishida talabalar qabul qilindi. Undan tashqari magistratura yo'nalishida ham tergov faoliyati ochildi. Mamlakatimizda tergov jarayonida inson huquqlarini himoya qilishni kafolatlarni kuchaytirish uchun xorijiy ekspertlarning fikrlari, ularning tavsiyalari biz uchun muhim. Shuning uchun bugungi tadbirimizda juda ko'p narsalar kutyapmiz. Konferensiya doirasida O'zbekiston Respublikasi Huquqni muhofaza qilish akademiyasi va Fransiya Respublikasi Milliy magistratura maktabi o'rtasida hamkorlik kelishuvi imzolandi. Muhokamalar chog'ida korrupsiya, jinoiy daromadlarni legallashtirish, terrorizmni moliyalashtirishga qarshi kurashish bo'yicha xalqaro standartlarni implementatsiya qilish bilan bog'liq masalalar ko'rib chiqildi. Huquqni muhofaza qilish organlarining yaxshi faoliyat yuritishi mamlakat tinchligi va taraqqiyoti uchun muhim, ammo so'nggi paytlarda kiberjinoyat, onlayn firibgarlik, shaxsiy ma'lumotlar bazasini buzish va g'arazli niyatlarda foydalanish kabi yangi turdagi jinoyatlar paydo bo'lyapti. Biz bugun ana shu jinoyatlarga qarshi tura olishimiz kerak. Jinoyat ishi bo'yicha o'rganish olib borish, dalillarni yig'ish, ekspertiza qilish va umuman probatsiya masalalari bularning hammasiga nafaqat bilim va ko'nikma, balki xolislik va haqqoniylik talab etiladi. Bunda albatta hamkorlik muhim. O'tkazilgan sessiyalar natijalariga ko'ra huquqni muhofaza qilish sohasida ta'lim salohiyatini oshirish, mas'ul organlar faoliyatida inson huquqlarini ta'minlash hamda xalqaro hamkorlikni mustahkamlashga qaratilgan amaliy tavsiyalar qabul qilindi. Madina Umarova, Shohruh Toshnazarov, Yoshlar. Joriy yilning 15-dekabrdan Toshkent shahrida ichimlik suvi va oqova suv narxlari oshiriladi. Bundan avval respublikamizning yana 6 ta hududida suv tariflari ko'tarilgan edi. Aholining birlamchi ehtiyojlaridan sanalgan ichimlik suvi qiymatini oshirishga nega ehtiyoj tug'ildi? Bunga mutasaddilar izoh beradi. Poytaxtda suv ta'minoti tariflari jismoniy shaxslar, byudjet tashkilotlari va ulgurji iste'molchilar uchun 1 kub metr narxi 1400 so'mga oshiriladi. Hozirda ushbu tarif narxlari 400 so'mni tashkil etmoqda. Ma'lum qilinishicha, suv narxi oxirgi marta 3 yil avval oshirilgan. Yillar davomida aholini markazlashgan ichimlik suvdan qarzdorligi 1 trilliondan oshib ketgan. Aholiga ushbu ichimlik suvini yetkazib berish uchun 23 mingdan ortiq ishchi xizmatchi 24 soat davomida mehnat qiladi. Yer osti, yer usti suvlarimizni tozalab xonadonimizga yetkazish uchun 4 bosqichli tozalash jarayonidan o'tadi. Bundan tashqari elektr energiya sarfi bor. Aholi suv uchun beradigan mablag'larning qariyb 30%ini biz elektr ta'minotiga to'laymiz. Aytish kerak, ichimlik suvi narxlari avval Qashqadaryo, Surxondaryo, Andijon, Samarqand, Xorazm va Toshkent viloyatlarida oshirilgan. Ushbu hududlardagi tarif narxlari esa turlicha etib belgilangan. Tariflarimiz joriy xarajatlarimizdan kelib chiqadi. Suv ta'minot korxonasi hududdagi mahalliy xalq deputatlar kengashlariga ushbu sarf xarajatlarini beramiz va ular bevosita hudud aholisiga muhokamaga qo'yishadi. 15 kun davomida bu narxlar muhokama qilinadi. Hududiy moliya tashkilotlari hamda monopoliya tashkilotlari birgalikda kelishishadi va bundan keyin yakdil qaror qabul qilinadi va o'sha hudud uchun tarif e'lon qilinadi. Mutasaddilarning ta'kidlashicha, aslida ichimlik suvining tan narxi yangi tariflarda belgilangan summadan ham ancha qimmatroq ekan. Masalan, 1000 litr suv uchun bugungi kunda aholi bizga 1384 so'm to'laydigan bo'lsa, o'rta hisobda tashkilotni 1000 litr suvni qayta ishlab aholiga yetkazib berish uchun 1681 so'm to'g'ri keladi. Har 1000 litr uchun 200 so'm tafovut, bu o'rta hisobda hisoblanganda. Xorijiy moliya instituti kredit mablag'lari hisobidan 270 million AQSh dollariga yaqin mablag' evaziga mamlakatda yirik loyihalar amalga oshirilmoqda. Ular asosan suv tanqisligi kuzatilayotgan hududlarda olib borilyapti. Masalan, Qashqadaryoda Oqsuv dehqonobod magistral suv quvurini qurish orqali 78 kilometr bo'lgan magistral suv quvuri qurilib, Dehqonobod markazi aholisini ichimlik suvi bilan ta'minlandi. Zarafshon daryosidan suv olish loyihamiz doirasida Jizzax viloyatining 7 ta tumanini ichimlik suvi bilan ta'minlash loyihasi ham amalga oshirildi. Markaziy Osiyodagi mega loyiha desa bo'ladi. Bu 3,5 trillion so'mni tashkil etadi. To'palon suv omboridan suv olish orqali
Surxondaryo viloyatini 10 ga yaqin tumanlari aholisini ichimlik suvi bilan ta'minlashga qaratilgan. Joriy yilning may oyidan boshlab fuqarolarimiz noqonuniy ravishda o'sha ichimlik suvidan foyda olish maqsadida tarmoqqa ulanib foydalansa, endilikda jinoiy javobgarlikka tortiladi va 5 yilgacha ozodlikdan mahrum etish choralari qo'llaniladi. Yer yuzida ichimlik suvi zaxiralari esa cheklangan. Kelajak avlod uchun ushbu ne'matni saqlab qolishga barcha mas'ul. Shahnoza Haydarova, Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar. Ma'lumotlarga qaraganda bugungi kunda O'zbekistonda 70 ming nafardan ziyod ko'rish bo'yicha nogironligi bo'lgan shaxslar istiqomat qiladi. Ular axborotdan foydalanish va maxsus texnologiyalarning yetishmasligi bilan bog'liq muammolarga duch kelishadi. Yoshlar ishlari agentligi tashabbusi bilan ko'rish bo'yicha nogironligi bor shaxslarga qulaylik yaratish maqsadida ochiq va bepul audio kitoblarning birinchi onlayn kutubxonasi loyihasining taqdimoti bo'lib o'tdi. Audiokitoblar ko'zi ojiz va zaif ko'ruvchi insonlar hayotida alohida ahamiyatga ega. Bu turdagi kitoblar ularga o'zlari istagan adabiyotlarni mustaqil tarzda o'rganishga imkon beradi. O'zbekistonda bunday toifadagi shaxslar uchun 500 ta audiokitoblar, 300 ta radio spektakllar va boshqa audio materiallarni bir joyda jamlaydigan qulay va bepul veb-sayt va ilovani yaratish maqsad qilingan. Ko'rish bo'yicha nogironligi bo'lgan shaxslar asosan axborotni Braille kitoblaridan olishadi, lekin Braille kitoblarini chop etish, nashr qilish ko'p mablag' talab qiladigan, vaqt talab qiladigan jarayon. Hozir zamon tezlashdi, kitoblar Telegramda, YouTube kanallarida tarqalib ketgan. Lekin buni birlashtiruvchi audio kutubxonaning yo'qligi bizga shunday kutubxonani yaratishga turtki bo'ldi. Hozirgi vaqtda Android va iOS qurilmalarida ishlovchi hamda kompyuterdan kirish imkoniyati bo'lgan veb-saytimiz mavjud. Ko'rish bo'yicha nogironlik bo'lgan shaxslar endilikda barcha audio kitoblarni bir joyda jamlangan platformadan foydalanib, o'z bilimlarini, savodlarini oshirishlari mumkin. Ushbu audio kutubxonaning dasturchisi tadbirda shaxsan ishtirok eta olmagan bo'lsa ham Zoom platformasi orqali loyihaning texnik jihatlari haqida o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Ochilish marosimida loyihaga qiziqish bildirgan shaxslar ham ishtirok etdi va audio kitob haqida o'z fikr mulohazalarini bildirishdi. Interfeysiga keladigan bo'lsak, u to'liq o'sha ko'z bo'yicha nogironligi bor insonlarga moslashtirilgan. U yerda bemalol u o'zi, ya'ni surf qilish mumkin, foydalana oladi. Uni hech qanday boshqa bir insonni yordamisiz, talabalar uchun ilmiy adabiyotlar ham mavjud. Shuningdek, loyiha xalqaro shartnoma qoidalariga asosan audio kitoblarni muallifning roziligisiz va unga hech qanday haq to'lamasdan Kitob Plus ilovasiga joylashtirish hamda ularni ko'zi ojiz va zaif ko'ruvchi foydalanuvchilarga taqdim etish imkonini beradi. Nilufar Rozimboyeva, Shohruh Toshnazarov, yoshlar. FIFA'ning yangilangan reytingi e'lon qilindi. O'zbekiston so'nggi 6 yillikdagi eng yaxshi natijasini qayd etdi. Humo Alpomush muz saroyida o'tgan so'nggi bahsda nomad jamoasiga imkoniyat qoldirmadi. Navbat sport xabarlariga. Qishning ilk kunlarida dzyudo ixlosmandlari qaynoq haroratdagi bellashuvlarga guvoh bo'lishadi. Aniqroq aytadigan bo'lsak, Yaponiyaning Tokio shahri dzyudo bo'yicha katta dubulg'a turniriga mezbonlik qiladi. Yilni yuqori notada yakunlashni niyat qilgan sportchilar shubhasiz yilning so'nggi musobaqasida bor mahoratlarini namoyish etishadi. Qaytgancha ushbu musobaqa Parij 2024 yozgi olimpiadasi yo'lidagi qimmatli reyting ochkolarini jamg'arish uchun ham muhimdir. Ma'lumotlarga ko'ra, ayni damga qadar musobaqada ishtirok etish istagi bilan 5 qit'aning 88 mamlakatidan 541 nafar sportchi ro'yxatdan o'tgan. Bellashuvlarda O'zbekiston terma jamoasidan Dilshodbek Baratov, Sardor Nurullayev, Murodjon Yo'ldoshev, Obidxon Nomonov, Muso Sobirov, Nurbek Murtazoyev, Davlat Bobonov hamda Alisher Yusupov o'z vazn toifalarida tatamiga chiqsa, qizlarimizdan Gulnoza Matniyozova yurtimiz sharafini himoya qiladi. Eslatib o'tamiz, bahslar 2-3 dekabr kunlari bo'lib o'tadi. Siz yangi davrni tomosha qildingiz. Yana efirda ko'rishguncha omon bo'ling. Xayr.